gilam yuvishga kelganman. Ko'rib turibsizlar, gilamda holat qora, yuvilgandan keyingi holatini qarang. Oqarishini ko'ryapsizmi? 100% gilamimizning sharaqat dog', tez qo'sh homil. Nabarot, shirin hidli yaxshi kiyimlarda yuviladi. Zamin gilam yuvish Farg'ona viloyati bo'ylab polni hammadan gilam olib kelishadi, hamda quritib upagovka qilib olib borib berishadi. Yuviladi, 95% bu apparatda quritiladi. Ko'rib turibsa 95% quritiladi. Yana ham qiziqarli narsa, zamin gilam yuvish xizmati bugun 27-iyuldan boshlab, juma kunidan boshlab keyingi oyning oxirigacha 11 ming so'mdan gilamlar kvadratga yuvilardi. Endi 9 ming so'mdan mana obunachilaringiz. Aksiya bo'lyapti. Hozir yana bitta joylarga olib ko'rsataman. Bundan tashqari zamin gilam yuvishni ko'rishsa, yaxshi igrushkalar yuvilgan yangidek. To'shagingizni ham yuvishib, mana shunday upagovka qilishib, chiroyli qilib yetkazib berishadi. Uyingizdan olib ketishib, yana qaytarib olib borib berishadi. Bundan tashqari hammamizning farzandimiz va yosh bolalar siypayadi, netadi, hidi xushi bo'ladi. Shular matraslargacha yuvib, tozalab olib borib berishadi. Bundan tashqari mana gilamlar ko'ryapsiz. Bundan tashqari mana adyolni qarang, magazindan olganingizdan qilib yangi qilib upagovka qilib qo'yiladi. Qarang, quritilishi qanaqa. Ko'ryapsiz, polnisi mana shunday qilib quriladi, ko'rpa to'sha adyollar polnisi. Hammasi hidi xushi hech narsasi qolmaydi. 100% toza bo'ladi, yuzga yetkazib berishadi. Like bosib video tarqatib, zamin gilam yuvishni 1 oylik aksiyasidan foydalanib 9 ming so'mdan gilamlarni yuvdirib olaylik kvadratiga. Like bosib video tarqatib, uyda parda bormi, gilam bormi, yoki igrushka bormi, hamma narsani yuvib yetkazib berishadi. Bundan tashqari yana bitta narsa esdan chiqdi. Uyingizdagi mehki mebellardan uyingizga borib, ustida sirasi yuvib, quritib berishib kelishadi. Like bosib qo'yamiz.